assalomu alaykum sizlar bilan doktor eshanov ayollar orasida akusher ginekologik amaliyotlardan biri judayam ko'p tarqalgan abort degan tushuncha bor abort bu nima abortus ona qornidagi homilani turli xil sabablarga ko'ra bachadonni tark etib ketishini Ki, fayli, xomla, uzudan, uzu getişi, carayana, bu, abort deb aytiladi abortni hayotda turli xil usullari bor o'z o'zidan ona tomonidan yoki bola tomonidan nuqsonlar tufayli bachadonni homila o'zidan o'zi tushib ketishi yigirma ikki haftasigacha bo'lgan jarayoni bu самопроизвольный abort deyiladi agar onani qarori bilan yoki tibbiy qaror bilan sun'iy qilinadigan bo'lsa istalmagan homiladorlikni oldini olish maqsadida akusher ginekolog tomonidan bu ish amaliyot amalda qo'llaniladigan bo'lsa meditsinskiy abort deyiladi tibbiy abortni ikkita turi bor dori darmon bilan jarrohlik amaliyoti bilan dori darmon bilan qilinadigan abortni tabletka ukol shakllari bo'ladi jarrohlik amaliyoti bilan qilinadigan abortni ikkita usuli bor birinchisi qirib olish abraziya gistrotomiya usulida baribir bachadonni ichiga kiriladi ikkinchi usuli vakum aspiratsiya maxsus apparat uskuna yordamida vakum hosil qilib bachadonni ichidan so'rdirib olinadi so'rdirib olishni ham bir muncha nozik jihatlari bor u ham barcha haftaliklarida amalga oshirsa bo'ladi degani emas aytaylik oltinchi haftasigacha vakum qildirsa bo'ladi <laughs> undan o'tib ketadigan bo'lsa albatta qirdirib oldiriladi dori ta'sir qilmaydigan vaziyatlar bo'ladi dorini olmaydigan vaziyatlar bo'ladi ya'ni onani organizmi dori darmonni ko'tar olmaydi yoki bo'lmasam shunaqa shustri ayollar bor qirdirib haqa qutulishi xohlab qoladi demak do'stlar doktor eshanov sizlarga hozir ayollar bachadonidan abort qilinib homilani olish jarayonini ko'rsatib beradi ya'ni man ekranda ko'rayotganingiz bu ayol bachadon tanasi o'rtadan kesilgan ichki bo'shliq sizga ko'rinishi uchun shu shaklda yasab ko'rsatyapman mana bu ayolni bachadon bo'yni sheyka deb aytiladi mana joylashtirdim qarang ayni mana shu bachadon bo'yni sheyka ayolni homilasini o'z vaqtida tug'ilishi uchun xuddi qopni og'zini bog'lagan kabi bachadonni og'zini yopib turish vazifasini o'z bo'yniga olgan bo'ladi yani ana endi man hozir pastdan ayolni qinini joylashtirib yasab ko'rsatyapman vagina deb aytiladi ayol qini bu birinchidan vazifasi homila tug'ilishi uchun tug'ruq yo'li ikkinchidan eri bilan jinsiy aloqa qilish uchun kerak bo'ladigan joyi qin endi biz hozir bugun abort masalasini ko'rsatib bermoqchimiz shu sababdan bachadonni ichiga mana hozir bolani joylashtiraman undan oldin platsenta yo'ldosh va bolani kindigini hozir joyladim ana endi bolani o'zini hozir yasaymizda pachadonni ichiga joylashtiramiz o'rta hisobdan mana shu ko'rib turgan bola vazni va bolani ko'rinishi ko'pincha eng ko'p abortga uchraydigan homila haftaliklarida qanday bo'lsa xuddi shu shaklda man yasab ko'rsatyapman ayni mana shu qo'llari oyoqlari chiqqan paytida homila kerakmasligi esiga tushib qoladida ko'p ayollarni mana ko'ryapsizmi xuddi shunaqa shaklda bachadonni ichida joylashib turgan homilani ayollar abort qildiradi ko'pchilik ayollar deyarli har o'nta ayolni to'rttasi beshtasi bu jarayondan o'tgan bo'lib chiqadi umri davomida mana endi yanada o'xshashlik bo'lishi uchun bachadonni ikki yon tomonidan tuxumdonlarni joylashtirib qo'yamiz kanalimizga oldindan подписаться bo'lib obuna bo'lgan ayollarimiz tuxumdon nima vazifa bajarishini biladi barchasi endi kirganlar uchun aytaman tuxumdonlar follikula tuxum hujayrasini yetkazib beradi va ayollik garmonini ishlab chiqaradi ekranda ko'rib turganingiz kusko deb nomlanuvchi ginekologik tekshiruv uskunasi bu temir uskuna ayolni qin orqali siqib qinini kengaytirib bachadon bo'ynini to'liq ko'rib nazoratga olish uchun kerak bo'ladigan kichik temir apparat desak adashmagan bo'lamiz kusko degan olim ixtiro qilganligi uchun uni nomiga qo'yilgan mana qinga joyladimda hozir qinni ayolni kengaytiraman turmushga chiqqandan keyin ko'pgina ayollar biladi buni homiladorlikdan oldin homilador bo'lgan paytlarida ko'pincha ginekologlardan tekshiruvlardan o'tganida ayni mana shu temirni tiqtirib tekshiruvdan o'tishga majbur bo'ladi ana endi abort jarayonini boshlab yubordik biz shu sababdan ayolni bachadon bo'yni kengroq ochilishi uchun u yerga kiritadigan temirlar bemalol kirib chiqishi uchun ukol shaklida spazmolitik deb nomlanuvchi dori jo'natiladi bu degani bachadonni bo'yin mushaklarini bo'shashtirib uni ochilishiga olib keladigan dorivor ukol hisoblanadi qilingan ukol 2-3 minutni ichida ta'sir qiladi bachadon bo'yni bo'shashadi bugungi masala mana shu bachadonning ichidan bolani qomilani bo'lib bo'lib burdalab qirib abort qilish haqida bo'lib turibdi Men spetsialni sizlarga qo'polroq so'zda aytib turibman shaxsan meni o'zim abortga jiddiy qarshiman sababi ayrim turdagi ayollar qo'shtirnoq ostidagi ayollar istalmagan homiladorlikni qaysidir erkakni tagiga tushishdan oldin bunaqa vaziyat bo'lishini o'ylamaydi yengil yelpi ayollar ha hay huq qilib erkakni tagiga tushib maza qilib keyin oradan bir ikki oy o'tib homiladorligini bilib qoladida abort qildirish payiga tushib qoladi bu yaxshi emas ana endi boyagi ukol ta'sir qildi bachadon bo'yni sal bo'shashdi maxsus zond расшiритель yordamida oddiy naysimon temir kichik razmeri ya'ni kichik hajmi bachadon bo'yni ichki servikal kanaliga kiritiladi bu servikal kanalni ma'lum bir darajada ochishga yordam beradi qarang temir siqildi servikal kanaldan o'tdi biz bachadonga kiryapmizda keyin bundan sal kattaroq hajmdagi ikkinchi zon temir bo'ladi mana oldingisi besh millimetr oshsa bu endi yetti millimetrgacha sakkiz millimetrgacha ochadigan bu zon ham o'zini hajmida ochib berdi bachadon bo'yni bo'ynicki servikal kanalni undan keyingi hajmdagi undan kattarog'ini yana olib tiqiladi bular hammasi komplekt yuradigan temirlar naysimon mana bu endi 1 bir santimetr bir 2 mm gacha ochadigan zond hajmi bu ham kiritildi agar birdaniga katta zondni tiqadigan bo'lsa bachadon bo'yni razrif bo'lib yirtilib ketishi mumkin ana endi undan ham kattarog'i deyarli bachadon bo'ynini anchagina kengaytirib beradigan hajmdagi zondni suqdik mana bu ham o'zini hajmiga yarasha bachadon bo'ynini ichki kanalini ochib berdi bu zonnay ham sekin olamizda endi bundan ham kattasi deyarli ikki santimetrgacha bachadon bo'ynini ochadigan temirni tiqiladi bu ham o'z o'rnida o'zini hajmi kabi bachadon bo'ynini ichki servikal kanalini -e kengaytirib beradi sekin qadamma qadam barcha mana shu naylar ketma ketlikda bachadon bo'yniga xuddi shu tarzda suqiladi albatta bular suqilgan paytida o'z o'rnida ayol bir muncha noqulayliklarni og'riqlarni his qiladi chunki bu ish oson emas xuddi shu tarzda bachadon bo'yni kerakli hajmga kengaytirilib bo'lgach ana endi bolani ichiga kirib bolani burdalovchi moslama suqiladi bu jamiyat uchun odob axloq uchun bu tibbiyot uchun ham juda yam yomon hisoblanadi chunki u ichidagi homila nuqsonli va tibbiy ko'rsatmasi bor hisoblanmaydi u boyagi yengil yelpi ayolni ehtiyotsizligi tufayli xatosi tufayli bu dunyoga beayib kelib qolgan bir bechora go'dakni bolajonni nuqsoni yo'q hech qanaqa aybi yo'q bir bechora odam bolasini mana shu yengil yelpi ayolni homilasiga bilmasdan kelib qolib azob chekib burdalanib burdalanib chiqib ketishiga boyagi yengil yelpi hayot sabab ya'ni yengil yelpi ayollarni o'zlari hech qaysi erkak sizni zo'rlab tagiga solmaydi bunga qonun yo'l qo'ymaydi u alohida vaziyatlar lekin hozirda akushersta ginekologiyada bo'lib turgan abortlarni deyarli to'qson foizi turmushga chiqqanu ajrashib yoki turmushga chiqqanu eridan uzoqda yurib yoki turmushga chiqmaganu tushundingiza ko'pchilik abort mana shunaqa ayollar orasida bo'lib turibdi kamdan kam hollarda eri bor odob axloqli farzandlari bor turmush qurgan ayollarda bunaqa vaziyat bo'lib turadi u ham bo'lsa ayrim tibbiy ko'rsatmalari bo'lgani uchun shunday ekan judayam ko'p tibbiy ko'rsatmalari bor ularni ko'pchiligingiz bilasiz bugun man hozir abort qanday qilinadi amaliy jarayonni man sizlarga ko'rsatsam zeroki kelajak avloddagi qizlarimiz ozgina etagini yopib yursa qizlarimiz ehtiyotkor bo'lsa mana shu amaliyotlardan <laughs> zeroki ozgina bo'lsa ham seskanish qo'rqish <laughs> hissiyoti <laughs> kelsa yaxshilikni kimdan o'rganding yomonlikdan degan shiori kelib chiqsa hozirgi jarayonni man sizlarga ko'rsatib beryapman mana endi homilani xohlagan joyini ushlab burdalab olib chiqadigan maxsus temir uskuna bilan bir chekkadan bachadon ichidagi homila burda burda qilib bu yoqqa bochadondan olib chiqiladi ayni mana shuni tibbiy jarrohlik usulida abort deb nomlanadi barcha mana shu qirdirib oldim degan ayollar o'zini homilasini xuddi shu tarzda bo'ldirib bo'ldirib bo'lib u bechora homilani xuddi mana shu ahvolda bachadon ichidan chiqarib oldirib tashlagan bo'ladi bachadonni ichiga homila mustahkam joylashgan bo'ladi u qayerdan biladi deysiz bechora to'qqiz oy mana shuni ichida mahkam mustahkam joylashib yotsam mani onajonim tug'adi deb o'ylaydi lekin afsuski u ayol yengil yelpilik natijasida mana shu homilani istalmagan deb qarorga kelib xuddi shu tarzda abort qildirib tashlaydi bechora homila esa ayanchli tarzda onani qornidagi o'zini boshlang'ich ilk davrlarini xuddi shu tarzda tark etish bilan o'zini hayoti yakunlanadi homilani mana shunaqa azob ona tomonidan ham ko'riladi va bechora homila ham azob ko'radi shuni siz tushunib olsangiz ertaga bunaqa vaziyatdan iloji boricha uzoqroq yurasiz ana endi ko'rsatib berayotgan abort manipulyatsiya ham o'z yakuniga yetib qoldi deyarli homilani barcha tanasi bo'lib bo'lib uzib olindi mana endi kindigi homilani qolgan qismlari va yo'ldosh ham bir chekkadan top toza bo'lib olinishi uchun qirish jarayoni boshlanadi bachadonni ichki bo'shlig'i hamma sohasi bir chekkadan ko'rinar ko'rinmas joylari hamma joyi qirilib tozalanadi ana endi mana shu акушерский кюреткa deb nomlanuvchi temir qirg'ich bilan bachadonni ichi qirib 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 tozalanadi mana bir chekkadan bachadonni ichki shilliq qavati qirib qirib qonatib qonatib tozalanadi ayni mana shu qirish deb nomlanadi ayni mana shu qirish natijasida judayam ko'p asoratlarga keyinchalik abort qildirgan mana shu ayol muammolarga uchrab yuradi mana ko'ring judayam yomon jarohatlar beradi bachadonni shunaqa stressga tushirib qo'yadiki shuni natijasida bachadonni ichki shilliq qavati strukturasi tuzilishi o'zgarib ketib keyinchalik bachadonda bola turmaydigan ham bo'lib qoladida o'zingiz tomosha qilib ko'ring mana <Sessizlik> jarayon nafaqat bachadonni zararlaydi balki ayolga rosa og'riq beradi xuddi biron bir jayingizni terisini shilib olayotgan kabi noqulayliklar og'riqlar beradi chunki to'g'ridan to'g'ri ichki shilliqqavat terisi qirib olinadida shilib demak bolani sun'iy abort qilib akusher ginekolog vrachi tomonidan qirdirib abraziya qilib so'g'rdirib olish bo'ladimi burdalab olish bo'ladimi buni qanaqa jarayonligini ko'ring va buni asoratlari nimalarligini bilib qo'ying ana endi abortni o'zini qilinadigan manиpulyatsiyani oxirida bachadon ichki bo'shlig'iga qirib olinib tozalangandan so'ng maxsus dori suyuqligini jo'natib bir yuvoradi umumiy mana shu abort jarayoni uzog'i bilan bir soatga kamida qirq minut yarim soat vaqtni oladi ot i do akusher ginekolog ichlarini tozalab siz bilan suhbatlashishi gaplashishi ukol qilishi bolani yo'qligiga ishonch hosil qilishi ya'ni homilani hamma joyi olinib bo'ldimi barcha bərkə, barchasini to'laqonli amalga oshirish uchun kamida ikki soat vaqt ajratiladi agar chala chulpa qiladigan bo'lsa bir soat yarim soatni ichida qiladi lekin uni ko'proq asoratlari yuzaga chiqishi mumkin unaqa vaziyatlar qo'l uchida qilinsa agar homilani abort qildirib qirdirib olishni birinchi asorati bu ertaga siz yana qayta homilador bo'lishingizni yetmish foiz cheklab qo'yasiz abort qirdirmagan ayollar ertaga homilador bo'lishi yuz foiz bo'ladigan bo'lsa masalan abort qildirgan ayol mana shu amaliyotdan o'tganidan keyin yetmish foiz homilador bo'lib ona bo'lish ehtimoli kamayib ketadi bu birinchi zarari ikkinchi asorati abort tufayli abortdan keyingi yigirma to'rt soat ichida yoki bir hafta ichida abort qilingan joyda infeksiya bo'lib palapartish abort bo'ladi chunki natijada bachadon chirishi nekrozi va chuqur infeksiya bilan zararlanish natijasida bachadonni ayoldan olib tashlash Oh, oh. buni endi juda ham ko'p azoblari bor mana hə. qarang bular endi bir biriga birlashtiriladi birlashtiriladida torttirib yopishtirilib qo'yib tikiladi ketdi endi bu ayol tug'maydi keyingi asorati bu butun umr mana shu ayolni umri kuyib ketishiga ya'ni nevrologik stress depressiyalarga uchrashiga ruhiy buzilishlarga uchrashiga sabab bo'ladi kimlar turmushga chiqmagan qizlar yigitiga ishonib yigitini tagiga tushadigan bo'lsa bo'lib turgan vaziyatni aytyapman to'g'ri qabul qiling man ko'cha tilda sizlarga informatsiyani yetkazib berishga harakat qilaman tibbiy tilda o'nta termin gapiradigan bo'lsam tibbiy so'z bilan o'ntasini ham tushunmay qolishingiz mumkin yengil yelpi hayot kechirishni yaxshi ko'radigan qizlarimiz turmushga chimildiqqa kirmasdan oldin o'zlarini yigitlarga tuhba qirib olishi natijasida yigit nima qiladi xohlagancha u qizni qilib qilib tashlab ketadi oqibatda ko'cha kuyda homilador bo'lib turmushga chiqmagan qiz tug'ish o'ziga orligini biladida sekin uyoq buyog'ini yig'ishtirib pul topib abort qildirish payiga tushadi bu abort qildirgani bilan shu safargi problemadan qutuldim deb o'ylaydi lekin har kuni har oyda tushlariga mana shu chaqaloqqa kirib yurishlari onajon man tuppa tuzuk bola edim mani nimaga dunyoga kelishimga yo'l qo'ymadingiz nima uchun bu xatolikni qilib mani burdalab burdalab abort qildirdingiz bunaqa ishni qilmasangiz bo'lardiku boshqa qizlarga o'xshab etagingizni yopib yurganingizda tanangizni umr yo'ldoshingizga qonuniy berganizda edi bu oqibatlarga man uchramasdim onajon deb tushlariga kirib yurgan paytlari abortdan keyingi gormonal buzilishlar abortdan keyingi menstrual siklni buzilib ketishi bir keladi bir kelmaydi bir keladi bir kelmaydi abortdan keyingi bachadondagi qattiq yallig'lanish endometrit metrit og'riqlar qon kelib yurishlari jinsiy aloqa payti og'riqlar bo'lishi keyin homilador bo'lolmasligi homilador bo'lgan taqdirda ham tushib qolaverishi tushib qolaverishi bu albatta bular ham birgina mana shu abortni asorati hisoblanadi abort jarayonida ko'rib turganingizdek bachadonni ichki qavati qiriladi natijada bachadonni ichki qavati bolani tutolmaydigan bo'lib qoladi menstrual sikl buzilib laqta laqta doim qon ketishlar sizni animiyaga uchratib qo'yadi folikulalaringiz pala partish rivojlanishni boshlaydi tuxumdonlar o'zgarib ketadi sizni gormonal buzilishlarga olib kelib qo'yadi abortni keyingi asorati qalqon qalqonsimon bezi funksiyalarini xususiyatlarini buzilishiga olib keladi qalqon qalqonsimon bezda o'zgarish olib kelish natijasida buyrak usti bezida o'zgarishlar yuzaga kelib buni oqibatida buyrak usti bezida turli xil garmonlar kamayib turli xil garmonlar ko'payib ishlab chiqarila boshlaydi va ayolni tanasida testosteron moddasi oshib ketadi erkaklik garmoni testosteron moddasi oshib ketsa ayol ayolligini yo'qotadi mana shuni oqibatida ham keyinchalik u homilador bo'laolmay qolishi mumkin bir umrga va ko'rinishi ayolligini yo'qotib erkakshoda bo'lishni boshlashi mumkin hayotda bir besunaqa bi ayol -ay bo'lib qolishingizga sabab bo'ladi man bu narsalarni nimaga aytyapman turli xil akusher ginekologlar bu jarayonni qilishdan oldin bu narsalarni sizga tushuntirmaydi sababi ular soqqasini oladi ularga nima sizdan daromad kelsa bo'ldi mangachi manga haqiqat yuzaga chiqsa va bu ish qanchalik kam bo'lsa millatimizni tozaligi shunchalik saqlanib turadi bir umr befarzand o'tishingiz mumkin nafaqat qidirib oldirish tabletka bilan bola tushirish ham sizni bir umrga bepush qilib qo'yishi mumkin shuning uchun hali dunyoga farzand keltirmagan ona bo'lmagan ayollar har joyda ham etagini ko'tarmaslig kerak har joyda ham erkakka tanani sotmaslik kerak har zamonda har vaziyatda tanani erkakka berishi yemoni qismog'i borligini bermog'i tug'mog'i borligini unutmasligingiz kerak har safar mana shu ishni qilib yotganingizda homila bo'lishi va bu homila sizga kerakmi yoki kerakmasmi jinsiy aloqadan oldin o'ylashingiz kerak mana shuni sizga yetkazib bermoqchiman bugun akusher ginekologga ki... stoliga yotib oyog'ini ochib mana bu temirni зеркало kuско deb aytiladi har doim azoblarda o'tishni xohlamasangiz bu abort amaliy jarrohlikidan yiroqda bo'lish kerak buning uchun inson jinsiy aloqani qilishdan oldin homila bo'lib qolishi mumkin ekanligini unutmasligi kerak kanalimizda istalmagan homiladorlikni oldini olishi tibbiy dori darmonlar haqida aytilgan videorolik bor bu hayotda jinsiy aloqa sizlarga yagona maqsadda berilgan u ham bo'lsa nasl qoldirish farzand dunyoga keltirish uchun buni lekin turmush hayotda eru xotin kayf qilish uchun ham ishlatadi jinsiy aloqa qiladi ammo ko'cha ko'yda yurgan ayollar musofirda yurgan ayollar ehtiyot bo'lib manga sizni sog'lig'ingiz abort natijasida buzilishi juda ham katta xavf tug'dirayotgani yo'q azobini o'zingiz ko'rasiz manga eng muhimi nima bo'ladi, bilasizmi man. mana bu burdalanib burdalanib dunyoga kelmasdan benuqson bola manga eng alam qiladigani bu dunyoga keldi bu bu sizni qorningizda yuragi urib turibdi organizm ishlab turibdi bu odam odam bolasi faqat sizni vaqtinchalik qorningizda bachadoningizda ijarada to'qqiz oyga lekin buni dastlabki ikkinchi oyligida uchinchi oyligida siz burdalab burdalab bechorani jonini azoblab qirdirib bo'lib bo'lib oldirib tashlash bu odam insan. bolasi bu bu inson insonni bunaqa azobga qo'yib bu dunyoni erta tark etishiga yo'l qo'yib berish bu eng katta ahmoqlik ayollar jinsiy aloqa qilishdan oldin erkak sizni qiningizga spermani sachratishdan oldin ozgina yig'ishtirib oling o'zingizni jon ayollar man специальной qo'pol gapiryapman lekin maqsad negiz nima bunaqa azobni odam bolasiga ravo ko'rmanglar ertaga ham bu hayotda ham jazosi bor sizlar bilan doktor isshanov abort masalasini voyaga yetmagan qizlarimizga iloji boricha ko'proq ko'rsating bunaqa vaziyatlardan ehtiyot bo'lish kerak chunki yaxshilikni yomonlikdan ya o'rganamiz <laughs>